Yaxshi, hurmatli nomzodlar, menga kimdir bir kishi qo'lini ko'tarsin, gapirishga imkoniyati bor nomzod. Qo'lini ko'tarsin, chunki men ovozim qanaqaligini bilib olay. Hozir men bilganim yo'q, ovozim qanaqaligini. Hop, Norboyeva o'quvchim. Norboyeva, ovoz yaxshi boryaptimi? Xabar qiling. Norboyeva, ovozim yaxshi yetib boryaptimi? Marhamat, xabar qiling. Xo'p, yaxshi, qizillaymiz, xafa bo'lmaysiz. Kim bor? Ovozini qo'lim. Xo'p, Yurakchi akkaunt egasi, ochdim mikrofoningizni. Ovozim boryaptimi? Yaxshi kelyapti ovozingiz. Juda soz, rahmat. Gapirganingiz uchun ham rahmat. Xo'p, o'rtoqlar, zapisga yoqib qo'yganman. Demak, hozir chatimizda pastga 60 ta nomzod bor. O'ylaymanki, hammamiz uchun manfaatli dars bo'ladi, xudo xohlasa. Xo'p, dars holatini iloji boricha pozitivniy kayfiyatda o'tkazish uchun sizdan kommentda tez bo'lish talab qilinadi. Bitta aytib o'tyapman, hech qanaqa plus minus qoldirish emas. Birinchi o'rinda siz grammatik, lug'at va g'oyaviy tarafingiz hisobga olinadi. Yaxshi, ideal formadamiz. Xudo xolasa juda ham manfaatli bo'ladi. Yaxshi. Joylashib oling. Ko'p joyda damlab olib, yengil. Xo'p, yaxshi. Demak, ketdik. Murakkablik, o'rtoqlar. Demak, biz ingliz tili holati bo'yicha gaplarda iltimos qo'l ko'tarmanglar, hurmatli nomzodlar, qo'l ko'tarmanglar. Ochmayman, men gap gapiryapman. O'z savollar qismida hammani qo'li xudo xolasa ochiladi. Gapdagi murakkablik holati ingliz tilida 3 xil keladi. 3 xil keladi. Ya'ni sizlar mendan murakkablik so'radinglarmi? Men sizlarga bor miyamdagi narsani to'kib tashlayman. Nimani o'rgangan bo'lsam, tajriba qilgan bo'lsam, imtihonda sinagan bo'lsam va o'sha narsa menga yuqori daraja olib kelgan bo'lsa, hammasini aytaman. Xo'p, demak 3 xil murakkablik bo'ladi gapda. Birinchisi, hamma bilganidek, birinchi holat nima bo'yicha? So'zbo'ylik bo'yicha. Ikkinchi holat, buni endi ketma-ketligi muhim emas sizga, men aytib o'tyapman. Ikkinchi holat grammatika va uchinchi holat g'oyaviy holatda murakkabligi. Tushunasizmi? Ya'ni aytib o'tyapman, so'zbo'ylik, grammatika va g'oyaviy holat. Ana shu 3 ta narsaning murakkabligi bizni yuqori darajaga olib chiquvchi omil. Buni o'zim sinab ko'rganman. Kerak bo'lsa yozish qobiliyatidan mavzudan tashqari off topic deysiz, out of topic deysiz, umuman olganda o'zbekchasiga mavzudan tashqari qilib yozib chiqqanman, lekin mana shu murakkabliklarni 3 ta murakkablikni ishlatib men yuqori natija olganman. Sinash uchun topshirganman-da, haligi tekshirmaydi deydi-yu. O'shaning uchun mavzuga umuman doir bo'lmagan mavzu yozib, haqiqatan yuqori ball oldim. Endi yuqori ball deganim nechi? Masalan, bituni ham yaxshi darajasi. Lekin yaxshi yozdim deb turib B1 olganlar bo'lgan. Qisqasi, murakkablik holatini men hozir PDF holatlari bor, mana bu yerda ochaman-da sizga yozmasdan turib, tayyor yozilgan narsalarni xudo xohlasa tushuntirib, ko'rsatuv asoslab beraman. O'rtoqlar, iltimos qo'l ko'tarmanglar, hurmatli nomzodlar. Iltimos, hozir qo'llaringizni ocha olmayman men. Iloji yo'q. Xo'p. Ha, keyin pauza bo'lganda aytib olay. YouTube'ga darslik joylagandim-ku, YouTube'ga xotira. Mana aktiv, passiv. O'shani ko'ribdi, yaqin 500 tacha odam ko'ribdi. Shu 3 kunmi bo'ldi, 2 kun bo'ldi. Rahmat. 4 kishi komment qoldiribdi. Komment qoldirganlarga alohida minnatdorman. O'zingiz uchun men o'z odatda kommentga qiziqmayman. YouTube'dagi ayniqsa, chunki manfaat olgan odam xolasa yozsa, xolamasa yo'q. Muhim ishlatyapti yetadi. Lekin mana bunaqa darslarda faol bo'lib turinglar, bo'ldi. Xo'p. Yaxshi. Ekranimda hozir ulashganimdan keyin g'arashchalarlik bo'lib qolishi mumkin-da. Darsda ham shunaqa narsa bo'lyapti. Ya'ni kim ko'rinmay qolishi, yo men ko'rinmay qolishim, yo ovozim bormi, xullas qanaqadir muammo chiqib qolsa, darrov yozinglar, mana komment guruhga yozinglar, chunki oldimda telefon bo'ladi. Telefonda men kommentariyada ko'rib turaman. Telefonda internet ko'rgandan ko'ra yaxshiroqda, kompyuterdagidan ko'ra. Sirasi yozib qo'yinglar, mana muammo bo'lyapti deb qo'yinglar, iltimos, lekin chunki
sharoiti yaxshi emas. Internet sharoiti. Xo'p, sentence types of function. Xo'p. Yaxshi, nomzodlarimiz 65 taga chiqibdi. Bundan ham ko'payamiz. Sizlar tarqatib qo'ysanglar. Complex sentence structure. Yaxshi. O'rtoqlar, demak, gaplardagi murakkablik holati aynan bizni lug'at holatimizga qaratilgan jarayonida lug'atlarimiz bu 100% o'zimizga bog'liq narsa. Ya'ni kim o'zimizga bog'liq deganim, biz lug'atni birov kelib yodlatib qo'ymaydi bizga. Hammamiz o'zimizni idrokimiz, aql zakovatimiz yetarli. Yodlay olamiz. Lekin grammatikani yokida aynan g'oyaviy holatni ko'tarishda uslubini sizga ustoz o'rgatadi. Bu narsani hamma o'zicha, men bunday qilsam bunaqa uslub beradi deb ayta olmaydi. Chunki agar aytganda hammani g'oyasi zo'r bo'lib ketardi. Lekin ingliz tilida aynan shu holat ko'pchilikda muammo. Ya'ni g'oyasi yaxshi emas bo'lganligi uchun nomzodlar ideya deb turib juda muammo qiladi. Xo'sh. Ko'rindimi ekran? Ekran ko'rindimi? Ko'rinyapti. Qarang. Men sizga bitta misollarda ko'rsatib o'tib ketay. Diqqat qiling. Birinchi gapda atrof muhit zavod ishlab chiqaruvchilari tomonidan ifloslantirilyapti. Savol: keltirilgan zamon holati active or passive? Qaysi holatda, aktivmi yoki passiv voice ishlaydimi bu yerda? O'rtoqlar? Demak, o'zbekchasini ko'rib turibsiz. Men faqat so'roq qoldiraman. Demak, atrof muhit zavod ishlab chiqaruvchilari tomonidan ifloslantirilyapti. Zamonni holati borib grammatikaga taqaladi. Grammatika bu sizni grammatik bilimingiz. Bitta aniq nisbatmi yoki noaniq? Ya'ni majhulmi yoki aniq? Shunaqani ayting. Passive. Yaxshi. Ketdik. Qarang. Bu yerda keltirilgan izoh birinchi holatga e'tibor qarating. Environment is birinchi, the factory workers are polluting environment. Bu eng passiv forma. Eng zavod ishchilari atrof muhitni ifloslayapti. Eng sodda gap, eng oddiy gap. Xo'p, sal murakkablashtiramiz. Environment is polluted. Who are the workers of factory? Ya'ni atrof muhitga ziyon yetyapti. Kimki zavodning ishchilari. Ya'ni ishchilari ziyon yetkazyapti degan ma'noda. Xo'p, uchinchi gapda environment is being polluted. Who are the workers of factory? Ya'ni endi bu yerda bilasiz, present continuous passive ishlayapti. Ya'ni atrof muhitga ziyon yetkazilib kelinyapti. Zavod ishchilari tomonidan. Endi by yo'q, lekin o'sha who holati shunga o'tib beradi ma'noga. Xo'p, to'rtinchi holatda environment is being polluted by people who are the workers of factory. Bitta bydan keyin people to'ldiruvchi ma'nosida keldi, to'ldiruvchi holatida va yana aniqlab beryapti. Keyin who dan keyin determine ishlab turib, kimki zavod ishchilari tomonidan. Gaplarda holati hozir sizga biroz miyada g'alati narsalar tuyulishi mumkin. Hozir men buni deb aniqlab beraman sizga. Siz qarab turavering. Pastlab murakkablashib boraveramiz pastga qarab. Xo'p. Va keyingisida environment is being polluted by people who are working in factory. Ya'ni endi bu yerda zavod ishchilari emas, zavodda ishlayotganlar tomonidan ifloslantirilyapti. Ya'ni zavodda ishlayotgan odamlar tomonidan. Gapni ma'noni ichida ma'no berib ketyapti-da.
zavod ishchilari desa oddiy, lekin zavodda ishlayotgan odamlar desa yana gapni ichida gap bo'ladi. Xo'p, va keyingisi, environment is being polluted by people who have been working in factory. Ya'ni zavodda ishlab kelayotgan, shu paytgacha degan ma'no keladi. Bu narsalar masalan essaylarda gaplarni murakkablashtirishda juda zo'r kelib beradi, ayniqsa body paragraflarda yoki introduction holatida. Va keyingisida environment is being polluted by people who have been working in factory. Ikkalasi tepadagidan bir xil ekan. Xo'p, endi o'rtoqlar, murakkab gaplarda asosiy murakkab gapni murakkab qiladigan narsa bu ya'ni gapni tuzilish holati bo'yicha murakkab qiladigan narsa mana bular. Hozir. Xo'p. Ergashtiruvchi, bog'lovchi deyiladi o'zbek tilida. Qaytaraman. Ergashtiruvchi, bog'lovchi. Ona tilini yaxshi o'qimagan bo'lsangiz ham eshitgansiz. Teng bog'lovchi bor, ergashtiruvchi bor, bog'lovchi bor. Biz bilmaydigan bog'lovchilar ham bordir. Biz faqat o'zimiz ingliz tilida nimani o'rgangan bo'lsak, ona tilida o'shani bilamiz. Ona tili mutaxassisi emasmiz. Xo'p, mana. Mana bu demak bog'lovchilar. Men bu bog'lovchilarni hozir sizga kopiya qilib tashlab qo'yaman gruppaga. Rasmga olib tashlaymikan yo tekstga olib tashlaymikan? Tekstga qilib tashlayveraymi? Rasmga anaqa qilib qo'yib bo'lmasa, skrinshotga olib. Bo'ldi, skrinshotga olaman. Bu bog'lovchilarni yodlab oling. Mana shu bog'lovchilar kelsa, gapingizda albatta u murakkab gap hisoblanadi. U tuzilish bo'yicha murakkab hisoblanadi. Ma'no jihatidan emas. Ma'no jihatidan emas. Ma'no jihatidan murakkab bo'lishini holatini tushuntiraman. Buni o'zingizga saqlab qo'ying, kerak bo'ladi. Chunki dars tugagandan keyin o'chirib tashlashim mumkin hamma narsani. Bilib bo'lmaydi, bilasiz-ku, o'chiraman deyman doim. PDF tashlang. PDF tashlangan. Xo'p. Demak, after all bit also as far as if as long as though oxiri qaytgacha voygacha bo'lgan qism. Bu yerda 100 tadan ko'p. Bular demak nomi subordinating conjunction o'zbek tilidagi nomi ergashtiruvchi bog'lovchilar. Ergashtiruvchi bog'lovchilar. Mana shular ishladimi gapingizda? Gap struktura, ya'ni tuzilish jihatdan murakkab. Tuzilish jihatdan murakkab. U farqi yo'q. Siz xohlasangiz A1 darajali lug'at ishlating, xohlasangiz to be'dan ishlating, farqi yo'q. Mana shular ishladimi murakkab tuzilishga ega bo'ldi. Lekin lug'atda murakkabligi va ma'noni murakkabligi bu ikki xil masala. Tushunasizmi? 3 xil murakkablik bor dedim, ya'ni grammatik dedim, ma'no dedim va lug'at dedim. Endi lug'at bilan ma'no umuman ikkalasi ikkita tarafda turibdi. Biz avvalambor gap tuzish murakkablaymiz. Endi mana shu ishlasangiz gap murakkab. Mana yechim berdim. Mana shu ishlasangiz gap murakkab. Endi g'oya bilan birgalikda nimani aytdim? Lug'at boyligini aytib o'tyapman. Endi mana bu gapni mana shuni o'zini ishlatish bilan bo'ldimi deyishingiz mumkin. Lekin ma'noni chiroyli qilib bera olmasangiz, erta masalan hozir men sizga mana shuni ishlating bo'ldi, murakkab gap yozdik desam, kimdir xayolida bo'ladi-da, "Ha, bo'ldi, demak mana shuni yozsam, sizga bir urib chiqaman yoki bitta urib chiqaman." Yo'q. Yo'q. Siz yolchitib joy-joyida yozmasangiz, devona urib chiqa olmaysiz writingdan. Hozir faqat writing bo'yicha ketyapti, shu writing holatini muhokama qilyapmiz. Agar yetarli darajada qila olmasangiz, buni hammasini ishlatgan taqdiringizda ham devonam ola olmaysiz. O'zini tartib qoidasi, talabi bor hamma narsani. Endi qarang. Xo'p. Tak. PDFlarim ko'p. Hozir men sizga aynan keraklisini ko'rsatishim kerak. Hop. Bu gaplaringizda, tuzgan gaplaringizda ishlatgansiz avvalan. Aynan mana shu bog'lovchilardan foydalangansiz, lekin murakkab gap hosil qiladi deb ko'pchilik eshitmagan bo'lishi mumkin, ehtimol. Eshitganlar ham bo'lishi mumkin. Endi men qaytarib o'tish vazifam mana shu qatnashsa murakkab tuzilishga ega gap hisoblanadi. Lekin ma'no birinchi o'rinda qaraladi imtihonda. Aytaman-ku, nimaga qarab baholanadi desa, men aytaman, birinchi ma'no, keyin grammatika va so'z boyligi va oxirida so'zni limitiga qaraladi. 250 ta deyiladi-yu, yoki 150 ta. Hatto 150 ta, essayda 250 ta. Xuddi shunday oxirida limitga qaraladi. Condition.
Rasmiy qisqartmalar, preposition. Hop. Writing bo'yicha son sanoqsiz ishlanmaga egamiz. Kamida bir 4000-5000 ishlanmamiz bor. O'zimiz tuzib chiqqan. Shuning uchun o'rtoqlar, papkalar, fayllar kompyuterda ko'p. Shunga biroz o'rtada time out bo'lib qolsa, darrov editib chiqib ketib qolmang. Editib chiqib ketsangiz o'zingiz bilasiz. Hozir sirazi ekranga chiqaraman. Xo'p. Sizga endi ma'no bilan birgalikda hozir bitta tayyor tushuntirilgan varianti bor edi, hali ham bor. Shu narsani shuni ekranga chiqarsam bo'ldi. Yaxshi. Ekranga ekran Word dasturiga o'tdimi? Mikrofon kimniki ochiq edi? Ekran Word dasturiga o'tdimi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Ketdik. Ovoz qotyapti deb qo'yibsizlarmi? Sabrda bo'ling. Uni PDFda topguncha men bu yerda sizga yozib tushuntirib bo'laman. Miyada-yu hamma narsa baribir. Eng yaxshi narsa shu. Yozib tushuntirsam ham qayta ancha noyitsa qoladi, miyangizda qoladi. Buni agar Xo'p. Yaxshi. Complex sentence structure. Demak, murakkab gap tuzilishi. Qarang. Aytib o'tdim. 3 ta holatda three sorts of complication, ya'ni 3 xil murakkablik ketyapmiz. Birinchisi vocabulary. Ikkinchisi grammar, grammatika. Uchinchisi idea, ya'ni bizning tilda nima bu? G'oya yoki da meaning deyishimiz mumkin, ma'no. Yaxshi, 3 xil murakkablik holatidan ketyapmiz. Birinchi murakkablik, yaxshilab eshiting. Hurmatli, aprel oyida imtihon topshirasizmi, maymi, qizig'i yo'q. Hurmatli nomzodlar. Lug'at boyligini murakkab qilishda nimalarga qaraladi? Lug'at boyligi, masalan, men o'zim shaxsan bir lug'atlarda autotopik lug'at bilib chiqqan odam sifatida aytaman. Bir lug'at birinchi o'rinda yuradi. Bir lug'at. Bir lug'atni qayerdan olamiz? Kanalga yetarli qilib joylab qo'yganman mashitdan qilib. Faqat siz kanalga biroz tushunishingiz kerak. PDFlar bo'limi bor, videolar bo'limi bor. O'sha PDFlar bo'limidan lug'at topasiz. Xo'p, demak, bir level vocab.
siz aytishingiz mumkin, ko'pchilik aytadi-da, biz qayerdan topamiz bir lug'atni deysiz. Men masalan o'zbekman, siz ham o'zbeksiz. Ichimizda deyarli hamma o'zbek. Agar qanaqadir boshqa millat vakili bo'lmasa, deyarli hammamiz o'zbek. Xo'p, biz inglizcha birorta so'zni ko'rib o'zimizcha aytamiz. Lekin biz haligidan kelib chiqib turib, masalan, o'zbek tilida aytishim mumkin. O'zbek tilida men ayta olaman, qaysidir so'zni bu rasmiyroq, bu norasmiyroq deb ayta olaman. Chunki men o'zbekda nativeman, ona tilim o'zbek. Endi ingliz tilini native aytishim mumkin. Mana bu so'z rasmiy, mana bu so'z ya'ni akademik, mana bu so'z ko'cha so'zidir. Xuddi shunday biz o'zimizcha so'zlarga ingliz tilida boshqa xorijiy tilga baho bera olmaymiz. Esingizdan chiqmasin. Bir lug'atga keladigan bo'lsak, o'sha bir lug'atni yig'ib chiqqan ingliz adabiyot kitoblarini yetarlicha qilib yana tashlab beraveraman va kanalga ham joylangani bor. Xo'p, endi ikkinchi holat, o'rtoqlar, bir lug'at degan narsa o'z ichida yana bo'linib ketadi. Qarang. O'z ichida yana bo'linib ketadi. Keyin qilamanda nimaga bo'linadi? Sinonim. Ya'ni sinonimni birlisi bor. Masalan, oddiy muhim degan so'zni olaylik. Muhim degan so'zi eng oddiysi nima? Eng oddiysi. Hamma biladigan important, Important. Xo'p, importantga qanaqa misollar berishim mumkin? Masalan, men hozir qarang. Qanaqa qayerda qoldi? Bo'ldi mana. Importantga men teng qildim. Kim muhimni yana qanaqa sinonimini biladi? Bir 3 kishi 4 kishi yozsa bo'ldi. Mayli. Yozing. Kim masalan crucial deyishingiz mumkin, essential deyishingiz mumkin. Yana qanaqa bir muhim degan so'zlarni bilasiz? Importantdan tashqari. Xo'p, yozing. Komment aynan shuning uchun kerak edi bizga. Xo'sh. Xo'p, vital, crucial. Indispensable. Zo'r so'z. Xo'p, hamma crucial yozavermasin, essential. Masalan, men bilaman compulsory degan so'z bor. Majburiy ma'nosida muhim bo'lib ketadi u. Majburiy muhim ma'nosida. Masalan, contestable, incontestable degan so'zni bilaman. Rad etib bo'lmaydigan muhim degan so'z. Bular hammasi siz olmayotgan so'zlar. Yana qanaqa so'zlar bor? Xo'p, mana bildik. Major, yaxshi, significant, yaxshi, zo'r. Demak, mana bildik. Demak, lug'atda holati S1 ga chiqishi, S1 darajalari har xil, ya'ni sinonimda S1lik holat bor. Sinonimda. Xo'p, undan tashqari mana sinonim uchun pastga olaylikda teng qilib synonymous qilib qavs ichida S1. Buni oxirida PDF o'zingizga tashlab beraman video darslikka qo'shib. Demak, sinonim S1lik holatda ketyapti. Important qildimda, masalan, S1lik holatida xo'p, sal murakkablashtiramiz. Crucial, o'zim yozib qo'yay. Vital, xo'p, compulsory. Bo'ldi, yetadi shu. Xo'p, endi phrasal verb degan narsa bor bizda, bilasiz, phrasal verb. Phrasal verbs. Ya'ni bu fe'lli birikma degani. Fe'lli birikma bilasiz, nimadan tashkil topadi fe'lli birikma? Mana shu S1. Va fe'lli birikmaga kelaylik. Qarang, mana shunga bitta men sizga chuqur tushuncha berib ketay. Fe'lli birikmalar ingliz tilida ikki xil holatda keladi. Bular ko'chaniki va akademik. Menga keladigan nomzodlarni juda ko'pi menga shunaqa savolni beradi. Domlam, endi kursim kelganlar aytyapman. Domlam deydi, o'sha qanaqadir domlasi yo o'qituvchisi phrasal verb fe'l birikma ishlatma degan, bular informal bo'ladi degan deydi. Xo'p, mana shunga sizga to'liq men sizga fikr mulohaza berib ketay. Mana shu chatdagilar va zapisga ham tushyapti, keyinchalik ham eshitadi, manfaatli bo'ladi. Gapi to'g'ri aytgan domlasi, phrasal verblar informal holatda bo'ladi. Lekin domlasi haligi masalani tangani ikkinchi tomondan aytmagan, chunki ajrata olmaydi deganda, ajrata olmaydi haqiqatan. Men aytyapman-ku, inglizcha lug'atni biz formal informal qilib ajrata olmaymiz. Taxmin qilamiz, qilsak ham taxmin qilamiz. U ham to'g'ri chiqadimi, yo'q. Endi qarang, o'sha domlasi aytish kerak ediki, sen mana bu akademik lug'atni yodla. Bu akademik, bu ko'chaniki emas. Bu haligi informal, norasmiy emas. Demaganda sen umuman ishlatma phrasal verb. Ular informal degan, yaqinlashma degan. O'sha qo'rqib qolgan.
o'quvchi qo'rqqan. O'sha men phrasal verb ishlatsam balim pastlab ketadi degan xayol, tushuncha, logik kirib bo'lgan miyaga. Va menga aytadi, siz phrasal verb yodlang deysiz kursda. Nimaga unaqa deysiz? Domlam shunaqa degan-u. Desam men keyin izohlab beraman. Ha, domlangiz ikkita holatini aytmagan, faqat shu minus tarafini aytgan xolos. Endi phrasal verblarda S1 darajaligi bor. Ayni paytda men kitobimda qoldirib kelganman shu joyimda. Anoni kitobi bor. Hafizovning kitobi bor. Agar kim bilsa, Grammar Target kitob. Aynan shu kitobda orqasida 707 ta phrasal verb bor. Aynan shu kitobda holati bo'yicha hozir men sizga men shu darajada o'sha kitob ustida ishladimki, ya'ni qanday ishladim? Nomzodlarni yodlashiga imkon qilib berdim. Mana bu o'sha kitob. Tayyor PDF chiqaradigan formatda qilib qo'yganman sizga. Shunday bez parol beraman, mazza qilib chiqarib ishlating. Va tagidagi kanaliga o'tsangiz quiz testlar bor. Har bittasini ustida siz agar 10 tadan kuniga yodlab olsangiz, bir oyda 300 ta phrasal verb yodlaysiz. O'ylayapsizmi? S1 darajali 300 ta phrasal verb. Mavzudan chiqib ketmaymiz. Demak, buni saqlab olasiz, oxirida hamma o'tib ketadi. Demak, mana shu fe'l birikmalar S1 ga kafolat beradi, men bilaman. Va o'quvchilarimga doim yodlataman, ishlattiraman, o'zini oqlaydi. Olmadim degani bitib oladi, C1 har xil natija oladi va o'zini oqlaydi, ishonavering. Xo'p, endi qarang. Xo'p, fe'l birikmani aytdim. Masalan, endi bunga misol keltirib qo'yaylik, gap isboti bilan bo'lsin. Xo'p, tushuntirmoq degan so'z yoki bo'ysunmoq olaylik. Kim qanaqa bo'ysunmoqni biladi? Masalan, obey. Bo'ysunmoqni essentialda yodlaganmiz. Menimcha почти hamma biladi obey bo'ysunmoqligini. Xo'p, bunga sinonim qilib qanaqa so'zni olishimiz mumkin? Obey. Qanaqa so'zni olishimiz mumkin sinonim qilib obeyga? Xo'sh. Bitta bo'lsangiz ham yozing. Bir dona bo'lsa ham yozing. Qanaqa so'z olishim mumkin obeyga sinonim qilib? Yo'qmi? Yozadigan odam. Nahotki. Voy. Qattiq va phrasal verb ishlating deganim yo'q, Muhammad. Men oddiyroq so'z ishlatiladi. Masalan, submit. Voy, gap yo'q. O'zi tamom phrasal verblar yozib qo'yishyapti nomzodlar. Gap yo'q. Yodlabsizlar, demak, haqiqatan yodlabdi. Bularga tasanno. Follow ham bo'ladi. Xo'p. Bo'ldimi? Gap yo'q. Submit ham yozasiz. Submit deb yozibsizmi? Hurmatli nomzod. Aloqa yaxshi chiqmayapti deyapti. O'rtoqlar, ovozim boryaptimi? Mikrofon ochiqlar. Yaxshi. Ekranga qarang. Demak, men mana bu yerga yozdim. Submit. Bo'ysunmoq. Endi men buni phrasal verbga olib o'tdim. Qanaqa so'zlar bilan? Phrasal verbga olib o'tganimda abide, by bilan keldi. O'sha S1 ketib bo'ladi. Adhere to bilan keldi. O'sha mashlar S1 ga o'tib bo'ldi. O'tdingizmi? Oddiy so'zdan phrasal verbga S1 orqali o'tdik. Xo'p, endi sinonimni keltirdik, phrasal verbni keltirdik. Endi qanaqa S1 lug'at qoldi ham? Idioma mana shu yerda aytib ketay, idioma ishlatmaysiz. Idioms, idioma qanamizda qizilga olib ustiga chizib qo'yaman. Idioma task 1 da ham, task 2 da ham ishlatilmaydi. Buni istalgan instruktoringizdan so'rang, ustozingizdan, olaginizdan so'rang. Ishlatilinadi demaydi. Faqat speakingda ishlashi mumkin. Shunda ham eplay olsangiz. Speakingda o'zi odamga gapirmaysiz, odam gapirsangiz ekan, mazah idiomalar qo'shib gapirsangiz, u kompyuter idiomani tushunadimi? Qisqasi, idioma mumkin emas bizda. Xo'p, endi yana nima qoldi lug'atda? Phrasal verb, collocation. Collocations. Nima degani collocation?
Kim biladi, collocation o'zbek tilida nima deyiladi? Collocation o'zbek tilida nima deyiladi? Bilamizmi birortamiz? Collocation degan gapni eshitganmiz, terminni bilamiz. Lekin o'zbek tilida nima degani collocation? Yaxshi, demak, hali lug'atlar holati bo'yicha ma'lumotga ega emas ekanmiz. So'z birikmasi, yig'ma, murakkab gap, murakkab so'zlar yo'q, bog'lovchilar. So'z birikmasi, to'g'ri gapingiz, so'z birikmasi. Ya'ni bir necha so'zlardan tashkil topib, bitta ma'noni anglatuvchi so'z aynan collocation deyiladi. Collocationlar ma'naviy jihatdan tarjima qilinmaydi. Ya'ni so'zma-so'z tarjima qilinmaydi, ma'naviy jihatdan. Idiomaga o'xshab ketadi. Idioma bilan collocationni biz ajrata olmaymiz. Ajratishimiz mumkin, katta bo'lsa, idiomalar kattaroq bo'ladi. Collocation juda uzun bo'lmaydi collocation. Uzog'i 3 ta so'zgacha yo 2 ta so'zgacha bo'ladi. Undan ko'pi kam. Lekin idiomani 4 ta 5 ta gapgacha so'zgacha bo'lganlarni ko'rganman. Idioma undan ancha ko'proq bo'ladi. Xo'p, rahmat keltirganingiz uchun. Endi collocationlar o'zi darajalanadimi? Savol. Darajalanadimi? Collocationlar bizda qachon ishlanadi? Collocationlar bizda essayda ishlatiladi. Essayni 3-body paragrafida o'zingizdan fikr so'raydi, agree, disagree, discussion yokida pozitiv, negativ. Pozitiv, negativga ham o'zingizni fikringizni so'raydi. Aynan shu holatlarda ishlatiladi. Opinion essaylarda oladigan bo'lsam, aynan shularda collocation ishlatib ketishingiz mumkin va men o'zim Makkardi essaylarida ko'p collocation ko'raman. Makkardi essaylar 9 gacha chiqqan va shularda ichida collocation ko'p kelgan. Jonli o'zim guvoh bo'laman, o'quvchilar bilan taqrir qilganda collocationlarni sezib ketaman. Xo'p, endi buni PDF bor. Yaxshi, buni ham joyida tashlab berib qo'ya qolasizlarga, mayli, mendan kelsa kelsin. Collocation. Bir daqiqa. Bularni saqlab olinglar, o'rtoqlar. Sizlardan iltimos, keyin o'chib ketib qopti, tashlab bering qaytadan desanglar, kech keyin. Hop. Mana. Hop. Peres 2024-yil tashlangan ekan. Qaytadan pereslatib qo'yapman, uzatish qilib. Ketdi mana sizlarga. Collocationlar. Demak, bular hammasi S1 deb yuritilmaydi. Bu naturally degan narsa bor. Men writingni tekshiraman-ku, o'shanda nimalarda aytaman? Writing tekshirganda task, response, cohesion, coherence, cohesive, lexical resource, grammatical range, accuracy, naturally deyman. Ya'ni tabiiyligi. Biz o'zbekmiz, birorta chet davlatda odamni kelib turib, bizni o'zbek tilini o'rgansa, o'zimiz gapiradigan qanaqadir bir iboralarimizni ishlatsa, endi o'zbek bo'lib qolmaydi, lekin tabiiyroqqa o'xshaydi. Masalan, bo'ladi. O'zini o'zbeklarga qiyoslamasa ham nisbatan tabiiylikka o'xshashga harakat qilgan bo'ladi. Xuddi shunday essaylarda aynan shu opinion holatida o'zimizning fikrimizga to'g'ri keladigan holatdagi iboralarni ishlatsak, writingda naturalligini oshiradi. Ishoning oshiradi. Xo'p, bo'ldi. Menimcha o'rtoqlar lug'at holati bo'yicha men sizga kerak narsani berdim. Sinonimda hushyor bo'ling, yuqori darajalisini tanlashda. Chunki mana crucial, vital, compulsory. Endi compulsory bu yerda S1, lekin bu yerda muhim, majburiy. Masalan, bu ishni qilasan, majburiy desangiz, unga shart qo'yib qo'ygan bo'lasiz. Bu ish muhim juda ham deb turib birorta narsani aytsangiz, u narsani buyruq bermasligingiz mumkin. O'shani so'zlarni o'zida konteksti bo'ladi. Endi sizlarda vaqtlaring ko'p emasda, masalan, imtihon topshiradiganlar, agar men vaqt ko'p bo'lgan nomzodga shunday narsani berardim, maslahat, telefonda yoki kompyuterlarda lug'at bor. O'zi lug'atlar kelganda
ko'pchilik burnini jiyradida, definition ko'rsa, definition o'qiyman, o'qish kerak definitionni. Definition bilan so'z yodlagan, definition bilan so'zni o'ziga qabul qilgan odam shu darajada aniq ishlatadiki, xato bo'lmaydi so'z ishlatganda. Ishoning, xato bo'lmaydi. Endi qarang, bo'ldi, lug'at temani yopamiz. Endi grammatikaga o'tdik. Ikkinchi holat. Grammar. Grammatikaga o'tdik. O'rtoqlar, grammatika holati bo'yicha grammar C1. Demak, C1 level grammar. Qarang. Hammada bitta fikr hozir. Passive voice ishlatsam sabr olaman. Sabr olaman deyman. Sabr grammatika ishlatgan bo'laman. Yo conditional ishlatsam sabr grammatika, yo inversion ishlatsam sabr grammatika, yo causative ishlatsam sabr grammatika, yoki perfect zamonlarda ishlatsam sabr grammatika. Yo'q, qarang. Bitta tushuncha bor. Grammatika har doim gapni tuzilishidan, mazmunidan kelib chiqib bo'ladi. Ya'ni gaplarda tuzilish holatiga qarab grammatika tanlanadi. Tuzilish holatini men nima dedim? Gap tuzilish holatini. Xo'p. Oddiy yonboshlatib ketaveraman. Qo'shma, murakkab va qo'sh murakkab deb ketyapman. Qo'shma murakkab degani qo'shma murakkab. Demak, gaplarni biz ajratib oldik. Oddiy qo'shma murakkab va qo'shma murakkab gaplarga ajratib oldik. Xo'p, to'rt holat. Endi men beradigan gapni holatida ham endi men pastga yozib olyapman. Passive voice bilasiz, ya'ni nima bu? Majhul nisbat. Xo'p, conditional. Conditional bo'ldi. Voy xudo. Bu conditional. Xo'p, keyingi holat conditionaldan tashqari bilasiz, reported speech bor. Bu ham gaplarda kelib beradi o'zini joyida. Speech. Xo'p, inversion. Buni ko'pchilik bilmaydi inversiyani. Ya'ni o'zi qiziqmagan yo murakkab deb hisoblaydi, lekin agar yaxshi sizlar faol bo'lib tursalar, bir kun inversiyalarni hammasini ko'rib dars qilib beraman, bitta chiroyli dars o'qib beraman. Qarang. Va nima dedim? Causative dedim, ha? Causative. Xo'sh. Va o'rtoqlar, endi passivdan modal fe'llar qolib ketdi, qarang. Katta narsa-ku modal fe'llar. Modal verbs bor va o'rtoqlar, modal verbs'da ichida modal in the past degan narsa bor. Models, ya'ni o'sha could have done, should have done, must have done, ought to have done, have done bo'ladi hammasini, yoki have been doing, shunaqa narsa o'ta bir 3-4 ta strukturadan iborat. Ana shu hammasi models in the past degan mavzuda o'tiradi o'sha narsa. In the past. O'ta qiziq mavzular ular. Xo'p, mana men yozdim, yana qolgan bo'lishi mumkin, muhim eng asosiylarini yozdim. Passive, conditional, reported speech, inversion, causative, modal verbs va models in the past. Demak, o'rtoqlar, bular hammasi o'zi sabrga qaraydigan narsalar. Yuqori darajali hammasi. Modallarning har bittasi nima uchundir xizmat qiladi. Masalan, can aqliy va jismoniy ish harakat uchun, aqliy va jismoniy ish harakat uchun deysiz can'ni. Yokida Avutuni aytadiki, axloqiy burch vazifalarda keladi deydi. Uni har bittasi vazifasi bor, kelishdi. Endi grammatika o'qigansiz, menimcha hammangiz bilasiz. Xo'p, endi bunda mana bu tepadagi oddiy qo'shma murakkab gaplarga bu tarafdagini ikkovini birlashtiramiz. Tushunasizmi? Ikkovini birlashtiramiz. Hozir to'g'ri gap gapirdimmi? Ikkovini birlashtira olamizmi? Kim agar ozgina bo'lsa ham shular bo'yicha ma'lumoti bo'lsa, ikkovini birlashtira olamizmi degan gapimga javob bera oladi. Ikkalasini birlashtira olamizmi? Hozir yuqoridagi holat bilan, ya'ni o'sha passiv hamma
mavzularni tuzilishi bilan oddiy qo'shma murakkab gaplar bir-biriga biriktira olamizmi? Xo'sh, kim aytadi? Ha yokida yo'q. Ha yokida yo'q. O'rtoqlar, judayam haligi narsa bu qiziq narsa. Kimga aytib beraman? O'zim aytaman, lekin avvalambor sizdan fikr bilmoqchiman. Birlashtira olamizmi yokida yo'q? O'zingizcha bo'lsa ham javob bering. Men bunga aniqlik kirgizib ketaman. Ha yokida yo'q. Uyg'otib turinglar bitta komment bilan o'rtada 5-10 minutda. Ha yokida yo'q. Hop. Ikkita oddiy gap bog'lasak qo'shmaga hosil bo'ladi. Yo'q, bu yerda hozir qo'shma oddiy gap degan gap ketmayapti. Bu yerda mana bu grammatikani mavzulari passive, conditional, reverse speech, inversion shular bilan tepadagi qo'shma oddiy murakkab, qo'shma murakkab kabi gapni tuzilishi. Bu gaplarni grammatik bu tuzilish emas. Bu grammatik tuzilish desak ham bo'ladi. Asosan grammatik qoida bu. Qoida. Tepadagi tuzilish, 100% tuzilish tepadagi. U tepada mana unaqa zamon deyilmaydi. Passivda faqat passiv holati. Passiv holati. Endi passiv degan narsa mana shunday hammasiga ham tegishli bo'lib qolishi mumkin. Bilib bo'lmaydi. Passiv bilasiz juda kuchli narsa. Ish harakatda egasini yashirsangiz passivga aylanib ketaveradi. Xo'p, yaxshi, rahmat. Yo'q. Xo'p. Yaxshi. Endi qarang. Bular formula asosiga qurilgan. Bular ham formula asosiga qurilgan. Ko'pi. Formula asosiga. Ikkalasi bir-biri bilan, ya'ni hammasi bir-biri bilan moslasha olmaydi. Lekin modal fe'llar oddiy gap bilan ham, qo'shma gap bilan ham, murakkab gap bilan ham, murakkab qo'shma gap bilan ham moslashaveradi. Modallar moslashadi. Passivda o'zi oddiy zamonlardagi holati moslashadi. Conditional. Modal yo'q. Conditional if bo'lsa murakkabni o'zi bilan bog'lanar ekan. Murakkab qo'shma murakkab gap bilan moslashar ekan. Oddiy va qo'shma bilan moslashar olmaydi. Conditional. Reverse speech yo'q, moslashmaydi. Inversion. Hop. Hozir men o'zim bilaman-da, bunday ko'z oldimdan o'tkazyapman shu narsalarni. Endi siz ham ko'z oldingizdan o'tkazish uchun har bitta mavzuni unaqa qilgan bo'lishingiz kerak. Kamida ko'zga ko'targan bo'lishingiz kerak. Bu ham hammasiga emas. Murakkab qo'shma murakkabda. Pozitiv holati yo'q, moslashmaydi. Modal demak modallar endi pastda va modallarni o'zi moslashar ekan. Demak, o'rtoqlar, endi bizdagi holat bo'yicha men bu oddiy qo'shma murakkab gaplarni men darsligini berdim sizlarga, o'rtoqlar. Bu kuni berdim. Agar kerak bo'lsa yana beraman. Qaytadan ko'ra olasiz, xudo xolasa. Faqat qunt bo'lsin. Hozir istig'ini tashlab beryapman. Mana oddiy qo'shma murakkab gaplar. Ketdi. Yengil. Hozirgi nima bergan bo'lsam, hammasini o'zingizga olib qo'ying biror joyingizga. Keyin darslikni ko'rganda birin-ketin qilasiz. Ishoning, 26da bo'lsa ham imtihonimiz mana shu 26 gacha bugun mana o'sha 20 ga o'tish sanasi 6 kunmi, bir hafta qolmabdi. Ishlang, chiqib ketadi. Ancha chiqasiz. Ishlang, chiqasiz. Xo'p, mana berdim. Bu yerda oddiy qo'shma murakkab gaplarni tuzilishi o'tilingan. Qanday tuzilish holatlari o'tilingan, xuddi mana bu Wordda ko'rsatganlarim o'tilingan. Endi bu narsalar bo'yicha darslik chiqarganman, grammatika kursida, u writing bo'yicha alohida darslik chiqarmagan. Bu asosiy writing bo'yicha chiqarilgan. Chunki bu grammatik holat testda kelayotgan narsa emas bu. Bular testda kelib beradigan narsa-ku. Xo'p, endi qarang, men aytib o'tyapman. Xo'p, passiv. Plyus qo'yib ketyapman moslashishiga, o'rtoqlar. Murakkablar bilan condition moslashmaydi dedim. Moslashmaydi, minus qolib ketaversin. Yandan o'chiramiz. Reverse speech. Minus qolaversin. Xo'p, inversion. Murakkab bilan qo'shma murakkab. 50 plus qo'yaman. Causative. Xo'p, causative holatini ham oddiy holat bilan keladi dedim. O'zi bilan kelmaydi dedim. Xo'p, modallar bo'ladi 100%. Xo'p, modallar
endi pastda ham bo'ladi, bu ham 100% kelib beradi. Ana shu plus minus qoldirganlarimga qarab qo'shilib qo'shilmasligini bilasiz. Mana bu oddiy gap shu darajada oddiyki, oddiy gap. Qarang, mana shu yerda men sizga grammatik holat bo'yicha ma'lumot berib ketay. Oddiy gap shu darajada oddiyki, hattoki bunda mana bu murakkab va qo'shma murakkab gaplardagi conjunctionlarni ham ishlatishga yo'l qo'ya olmaysiz. O'z nomidan oddiy-ku. Mumkin emas ishlatish. Endi qo'shma gap shunaqa bir qoidaga asoslanganki, qo'shma gapda murakkab gapni birorta bir tuzilishdagi nimasidan foydalana olmaysiz. Conjunction, ya'ni bog'lovchisidan foydalana olmaysiz. Mumkin emas. Murakkab gap ham shunaqaki, murakkab gapda ham, demak, qo'shma murakkab holati bo'yicha keladigan gap holatidan foydalana olmaysiz. O'rtoqlar, bular hammasi bir-biridan ajab qolgan narsalarda. Mana shu oxiri tashlagan video darsimizni bitta ko'ring, mazza qilasiz. Yetadi o'zi sizga. Mana shu gapni tuzilish holati bo'yicha. Bular hammasi oddiydan tashqari qo'shma murakkab mana bu yerdagi pluslar bilan biriksa 100% sabr darajani beradi. Grammatikani sabrni beradi. U writingingizga sabr qo'yadigan narsa emas, grammatika. Va oxir mana ideyaga keldik. Ideya holati. Xo'p, qarang. C1 level of idea. Demak, g'oyani sabr qilish. G'oya, yaxshilab eshiting, g'oyaga kelganda juda ko'pchilik oqsaydi. Qayerdan olamiz? Masalan, essay tugul oddiylarda ham muammosi borlar bor-da. Endi qarang. Xo'p. Eshiting meni, yaxshilab. G'oya, o'rtoqlar, g'oya. Xatlar yozganingizda g'oyani sizga eng oddiy narsasini aytaman. Parafrez degan narsani eshitgansizlar. Hamma eshitgan. Ustozi birinchi o'rinda parafrez 80 marta gapirib, oxiri tushuntiradi. O'zbekchasini ayting desa tahlil deydi. Haqiqatan shu, o'ziga o'zi qaytarib olish, tahlil qilib olish ma'nolarini beradi parafrez. Demak, parafrez qilayotgan paytimizda xatga voqelik va bardavomiylik degan so'z bor. Voqelik va bardavomiylik. Qayerdan olamiz shu narsani? Qayerdan olamiz? Buni biz hayotimizga tatbiq qilamiz. Har doim esingizdan chiqmasin, voqelik va bardavomiylik degan so'z keldimi, har doim hayotimizga tatbiq qilib olamiz. Savol, hayotimizga tatbiq qilsak nima o'zgaradi? Hayotingizga tatbiq qilsangiz, o'sha mavzuni, mazmunini chiroyliroq boyitasiz. Voqeligini chiroyliroq, masalan, birorta voqeani boshingizdan kechirgan bo'lsangiz, qanaqa birovga so'zlab aytib berasiz? To'qib aytib bersangiz, qanaqa aytib berasiz? To'qsangiz adashasiz, ashtan-dashtan bo'lib ketadi. Lekin haqiqatdan boshingizdan o'tkazgan narsani tiniq nuqta virgul tomchisigacha zo'r aytib berasiz. To'g'rimi? Chunki uni boshingizdan o'tkazgansiz. Endi men mana shu narsani bitta topik misolda ko'rsatib beray sizga. Chunki topik misolda ko'rsatib bermasam, hozir miyangizda zagruzka boshlanadi. Mana bu gapiryapti ekan deb turib. Qarang. Xo'p. Так. Xatlar to'piga apology. Любой xatda o'raveramiz, mayli apology bo'lsa ham. Xo'sh. Hozir. Yaxshi, qarang. Shuni o'raveraylik ekan. Mayli, baribir qaysi biri bo'lsa ham sizga asosiy g'oya berishim kerak-ku. G'oyani chiqarishni tushuntirishim kerak. Bu yerda biz tanlay olmaymiz, chunki erta imtihonda nima kelishini bilmaymiz. O'shaning uchun bizga tanlash huquqi yo'q. Liboyni olishimiz kerak. Hop.
Mayli. Kerak bo'lsa bir necha topiklarda ko'rsataman. Qarang. Demak, bu yerda o'zbekchasini aytib o'tkazaveraman. O'tgan hafta samolyot orqali demak sayohat qildingiz va chamodoningiz yo'qoldi. O'zi qolib ketdi. Sayohat qilgan holatingizda samolyotda qoldi katta ehtimolda. Va deyapti, siz hali ham hech narsa eshitmadingiz havo yo'llari kompaniyasidan deyapti. Xo'p, endi o'zingizga o'zingiz savol berasiz. Hayotimga tatbiq qilyapman. Men samolyotda borganmanmi biror joyga? Yo'q, samolyotda yurmaganman. Xo'p, chamodanim qolib ketganmi? Agar samolyotda yurmagan bo'lsangiz, oddiy holatda chamodoningiz qolib ketganmi? Yo'q, chamodon bo'lishi shart emas. Bu oddiy masalan birorta popka bo'lishi ham mumkin, sumka bo'lishi ham mumkin. Imенно chamodon bo'lishi shart emas. Nima uchun? Bizda 3 xil parafrazing holati bor. Esingizdan chiqmasin. Birinchi parafrazing holati 100% to'g'ri keladigan narsa. 100%. Masalan, menda bo'lgan shu narsa. Meni ko'zoynagim qolib ketgan. Aeroportda qolgan. Toshkentda o'sha aeroportda qolgan ko'zoynak haqiqatan men xabar qilganman men ham. Endi shu narsa suitcase bo'ldi menda nima deyman? Ko'zoynak deb aytishim mumkin. Xo'p, endi qarang. Endi siz masalan aeroportga chiqishingiz yo bir samolyotda yurishingiz shart emas. Menga masalan 100% to'g'ri kelmadi. Vaziyat to'g'ri keldi, lekin qoldirib ketilgan narsa 100% emas. Agar chamadonimni qoldirib ketganimda o'zi точно tushib berardi-da menga u narsa. Точно tushib berardi. Va endi men 50% to'g'ri kelgan holatda olamanda, ya'ni menda suitcase emas, to'xta. Menda ko'zoynak qolgan deymanda, shunday topikka ko'zoynak deb yozib ketmayman. Unda mavzu o'zgartirishga haqqim yo'q meni. Faqat mazmunni chiroyliroq, tushunarliroq berishim uchun, ya'ni o'zimni ko'zoynagimni holatini tasvirlab berishim kerak. Endi bitta suitcase tasvirlab berishim kerak men bu yerda. Tasvirlab berish hamma qo'ldan keladi. Masalan, ichida nima borligi. Endi mana bu yerda bullet point degan narsa bor. Bizda 3 ta bizning tilda dumcha deyiladi. Aynan nima sodir bo'lganini tushuntiring deyapti va o'sha ularga chamadoningizning ichida nima borligini tasvirlang deyapti va bu bo'yicha ular nima qilishini siz istaysiz, nima qilishini xohlaysiz. Find out. Ularga siz bildirishingiz kerak. Ochib, aniqlab, fosh qilishingiz kerak shu narsani. Masalan, chamadonimga to'g'ri berdiysizmi yoki-da xullas nimadir ularga shart qo'yasiz, shu narsani aytib o'tilmayapti. Endi bu bullet pointlar bizga g'oya keltirish uchun xizmat qiladigan narsa doim reja desak ham bo'ladi buni. Reja holati. Endi qarang. O'rtoqlar 100% menga to'g'ri keldimi? Bo'ldi. Boying chamadonni ham to'g'ri keldi deylik. U 100% kelishi 100 ta topikdan bittasida, ikkitasida bo'lib qolishi mumkin. Boshqa holatda 100% to'g'ri kelmaydi. Endi siz aytib o'tdim, aeroportga bormagansiz, chamadoningiz qolmagan, samolyotga chiqmagansiz. Menga voqea to'g'ri kelmadi deyishingiz mumkin. Yo'q. Endi biz o'rnlarini almashtiramiz. Nima bilan almashtiramiz? Chamadonni o'rnini o'zgarmabdi-yu. Hech kim xabar qilmabdi. Qarang. Chamadonni o'rnini biz nimaga o'zgartiramiz? Chamadonni o'rnini o'rtoqlar biz boshqa biror sumka yoki-da qanaqadir bir nima idishga o'zgartiramiz. Isilgan idishga. Biror joyda idishingiz qolib ketgan va o'sha idish qolib ketgan holatda siz imminni aeroportda bo'lmasa ham o'sha holatda albatta sarosimaga tushasiz, narsam qolib ketdi deb turib. Agar idish ham bo'lmasa, любой narsa olaverasiz. Oxirgi parafrazing holati o'sha ish harakat qolib ketsa bo'ldi, istalgan narsa. Qayta bir qolib ketsa bo'ldi. Shunda ham tushmadimi? Hech narsangizni qoldirmaganmisiz? Oxiri keyin to'qiysiz. Iloji yo'q. To'qiysiz. Letterlar holati bo'yicha shunaqa 100% paraphrasing, 50% va 50% dan ham kam 20-30 umuman to'g'ri keyin majbur to'qib mana shunday holatda yozsangiz yetarli darajada mazmun bo'ladi. Men bu narsani hozir sizga PDF holatda yozilganini tashlab beraman. Mana shu imonni hozir yozilgan PDFda bir ko'rib chiqasiz. Voqelikda mana bu yerda masalan 25-martda Uz Airways orqali bo'lgan meni parvozim deyapti. Bo'lgan voqealar asosiga to'ldiruvchi qilib berib ketyapti voqelikda. O'zingiz o'qib ko'rasizda, keyin mana shu topikni yozib turib, masalan internetda ham balki samplelar bordir bu bo'yicha. Chunki topikni ham biz ham internetda olganmiz, lekin mana uni o'zimiz yozganmiz guruhdagi nomzodlar bilan. Endi o'rtoqlar shunaqa bilan bir solishtirib ko'rasiz. Voqeliklarni, xatlarni solishtirish holati ham sizni ancha o'stiradi.
Endi esselarni holatiga keladigan bo'lsak, esseni qanday parafrazing qilamiz? Esse parafraz qilishda fikr berish, fikr bermaslik degan narsa bor. Shu narsa juda ham nomzodlar orasida og'riqli narsa. Fikr berish yoki fikr bermaslik. Xo'p, endi bu holatda, fikr berish bermaslik holatida asosiy sizdagi narsa signallarni bilib olish. Fikr beriladigan esselarni, fikr bermaydigan esselarni signallarni bilib olsangiz, qolgan narsa sizga muammo keltirmaydi. Qolgan narsa sizga muammo keltirmaydi. Men ishonaman, bilaman. Bitta esseni olaylik, misol uchun. Biror esse mavzusini ko'raylik. Qarang. Some people say that economic development is necessary to reduce the poverty in the world. Others say that economic growth should be stopped immediately to stop damaging the environment. Discuss both sides and give your opinion. Deyapti mana bu yerda. Fikringni ber dedi. Mana bu fikr ber degan joyda boyaga aytib o'tgandek collocationlarni solib ketsak bo'ladi. Juda ham zo'r qilib. Xo'p, qarang. Ba'zi odamlar iqtisodiy rivojlanish kambag'allikni kamaytirish uchun zaruriy deb biladi yoki deydi dunyoda. Va boshqalar buni atrof muhitga zarar yetkazishni to'xtatish uchun hoziroq nima qilish kerak? Oldinroq to'xtatish kerak deydi. Nimani? Ayni iqtisodiy rivojlanishni to'xtatish kerak deydi ekan ba'zilar. Endi ikkala tarafda ham muhokama qil deyapti va o'zingni fikringni ber deyapti. Endi esselarda fikr keltirish holatida o'rtoqlar, avvalambor esse akademik narsa, bu sizga qanaqadir letter yozish emas yoki odamga yozish emas. Shuning uchun bunda sizdan ancha ham katta mas'uliyat talab qilinadi. Oddiy narsa emas, bilaman. Lekin shu narsani yaxshi qilib yozib berishingizni sizni o'zingizni o'zbek tilidagi fikringiz ham yaxshi bo'lishi kerak. Agar sizda o'zbek tilidagi fikr yaxshi bo'lmasa, ingliz tilidagi fikr qanday yaxshi bo'ladi? Ya'ni o'zbek tilidagi fikrda ingliz tilida o'tkazib yozasiz-ku, to'g'rimi? Hech kim inglizcha o'ylashga hali bizda qodir bo'lgan yo'q. Chunki tili o'zbekcha chiqqan, hamma narsasi o'zbekcha holati bo'yichami, u ingliz bo'lib keta olmaydi. O'shaning uchun o'sha o'ylash holatimizni inglizcha qila olmasak ham, o'zbekcha o'ylaganimizni inglizchaga tarjima qilish qo'limizdan keladi va bu narsani qilib kelyapmiz. Va o'rtoqlar, shu holatda men jamiyatga solaman endi. Fikrni keltirishda eng zo'r tarafi mavzuni to'pigini jamiyatga qo'yish. Tugal fikrlash. Buni imtihonda fikrlab o'tirishga vaqt yo'q imtihonda. Lekin o'zingizni imtihongacha tayyorlab olishingiz kerak. Qara, o'ylang o'zingiz, atrof muhit, hammangizda yetarli darajada idrokingiz bor, salohiyatingiz bor. Iqtisodiy rivojlanish, demak, kambag'allikni pasaytirishda muhim. Ha, demak, haqiqatan shunaqa. Iqtisod rivojlansa, ish o'rni ko'payadi. Ish o'rni ko'paysa, kambag'allik, o'sha kambag'al odamga ish bersa, demak, bitta bo'lsa ham, 10 ta bo'lsa ham, 100 ta bo'lsa ham ish o'rni ko'payyaptimi? Demak, kambag'allikni yo'qolishiga bu sabab. Lekin atrof muhit, iqtisodiy rivojlanish, zavod, fabrika, shu joylarda ishlashi haqiqatan tabiatga ziyon yetkazadi-ku. Deb turib ikkita tarafni olasiz. Lekin bitta tarafga fikrlab yozib olasiz avval. Bitta tarafga fikrlab yozib olasiz. Ya'ni misol uchun mana bu endi men bu narsani tahlil qilib bersam hozir zerikarli bo'lib ketadi holati. Buni tashlab beraman sizga. Mana shu birinchi badiiy paragrafda polniy mana bu iqtisodiy holatda rivojlanishi, kambag'allik pasaytirishda muhim degan narsa mana shu birinchi badiiy paragrafda to'liq tahlil qilingan. To'liq. Endi davomidan nima qilingan? Davomidan o'sha minus taraflari keltirilyapti. Yana davomidan minus taraflari yana keltirilyapti. To'g'ri? Va oxirida conclusion qismidagi holat. Endi ba'zi bir nomzodlarda o'zi umuman fikr yo'q, ba'zi birlarda fikr bor,
lekin fikrni qolipga solib, ya'ni qolipga solib deganda mana joy-joyiga qo'yib yozolmaydi. Ba'zilar joy-joyiga qo'yib yozsa ham qandaydir nimalardir bir yetishmovchilik bo'lib turaveradi. Ya'ni o'zini xayolida joy-joyiga qo'ydim deydi, lekin aslida unda yozmagan bo'ladi. Endi fikrni C1 darajaga olib chiqishga har xil o'qituvchilar C1 darajali artikl tahlil qil deydi yoki umuman o'zi artikl tahlil qil deydi. Men bitta narsani aytaman. Avvalambor o'zbekcha fikrlashni rivojlantirish uchun siz o'zbek tilidagi fikrlash jarayoningiz ham yaxshi bo'lishi kerak. Bir xil odamlar bor, o'zi tabiatan juda ham bir o'zbek tilida ham oddiy o'zbekcha fikr so'rasangiz ham bir mondili fikr ola olmaysiz. Shunaqa odamlardan fikr so'rasangiz, u inglizcha qanday beradi? O'zbekchada fikr berolmagan odam inglizchada nol bo'lib ketadi-yu. Endi qarang. Shunday nomzodlarga meni maslahatim Makkar yokida Colin yokida juda ko'plab nomzodlarda essay kitoblari bor. Essay kitoblaridagi yozilgan 7,5 danmi boshlanadi. 8, 8,5, 9 gacha bo'lgan essaylar bor. Shuni tahlil qiling. Ma'nosi uchun tahlil qiling. Ma'nosi, erta grammatikaga qaramang, nima grammatika ishlagan, nima so'z bo'ylab ishlagan, unga qaramang. Ular keyingi masala. Siz erta ma'no qidirib kirgansiz. Parafrazingda. Va birinchi body paragrafda nima yoritilinyapti, 2 da nima yoritilinyapti, 3 da nima yoritilinyapti, o'zi bizda statement holati, ya'ni topikda nima so'ralgan. Shu narsani bir-biriga qiyoslang. Mana 70 ta odamga men oxiri mana endi joyi ham keldi. Xudo xolasa bugun harakat qilib ulashaman. Essay tahlili degan narsam bor edi video darsligim. Alohida kanalga qo'shaman deganim bitta ovozli xabarda. Mana endi keldi o'shani payti. Essay tahlil qilishni o'rganib olsangiz, mana yuqorida lug'atda aytdim, grammatik holatda aytdim. Endi bitta g'oyani kuchaytirib olsangiz, bu yog'iga xudo xolasa sizda faqat mashq keyin bitta, endi shu yerda ham darrov reklama demang, bu reklama emas, bitta любой ustoz kerak bo'ldi. Qizig'i yo'q, kim bo'lsa qadar ustoz kerak. Nimaga? Raytingingizni tekshirib bersin. O'zingizga yozgan raytingingizni o'zingiz tekshira olmaysiz. Tushunasizmi? Bitta ustoz bo'lsin, tahlil qilib bergan. Chunki hamma narsani rivojlantiryapsiz, so'z boylikni rivojlantiryapsiz, g'oyani rivojlantiryapsiz, grammatikani rivojlantiryapsiz, lekin tekshirib bergan odam bo'lmasa ham u bilan ish bitmaydi. Esingizdan chiqmasin. U bilan ish bitmaydi, o'rtoqlar. Tushunasizmi? Shu uchun sizdan iltimos qilaman, mana shu 3 ta narsani yuqorilating va so'z, grammatika, ma'noviy jihatda bomba qilib bitta yaxshi ustozdan ta'limni olingda, writing emas, overall sabr olib chiqing. Nasib qilsin hammangizga. Overall sabr holat. Xudo xolsa hammasi chiroyli bo'ladi. Xo'p, essayda shu. Ingliz tilidagi essaylarni tahlil qiling. Bundan boshqa narsani men o'zimda shu narsani sinaganman-da. O'zimda. 2022-yil kirgan paytimda menda writing 45 edi. Men 73 ga chiqqancha writing holati bo'yicha qancha ishlaganimni o'zim bilaman faqat. Yo'qmi? Men birinchi marta kirganimda struktura holatlarini, faqat grammatikam bor edi, faqat so'z boyligim bor edi. Varing g'oya ham bor edi deylik, lekin uchovini o'zini o'rniga qo'yib bir shug'ullanib birini o'qimaganligim uchun 45 bo'lgan shu narsa. Endi siz ham olasiz, ya'ni 45 emas, xudo xolsa. Siz 45 bo'lsa, teskarisini oling. 54 yo 54 bo'lib qolar ekan. 75 oling. Teskarisi 75 bo'lmasa, 45 ni teskarisi 54 bo'lib qolar ekan. Siz 75 oling, o'rtoqlar, faqat sizdan iltimosim amalda bo'lsin hamma narsa. Tilda bo'lmasin, amalda bo'lsin. Nima? Bitta narsani qilsangiz ham amalda qiling. Osmon rejalarni qilib oladida, nomzodlar katta reja bir qanaqadir qilaman. Birortasini oxiriga yetkazmaydi yokida bir-biriga ulab qilib ketolmaydi. Qunt yo'q, sabr yo'q, plus hech narsa yo'q. Zerikadi, keyin oxiri nima qiladi? Zerikkandan keyin u ham qolib ketadi bir chekkada. Yana mana birorta o'qituvchiga borib, menga motivatsiya bering. U yo'q, intizom kerak, motivatsiya kerak emas. Bilasiz, discipline is better than motivation. Doim aytiladi. Ya'ni intizom motivatsiyadan ko'ra ancha ham sizga yaxshi. Ishoning. Ancha ham yaxshi. Xo'p.
Endi men aytib o'tdim, gap tuzilishi bo'yicha darslik berdim sizga. Tahlil qilishni darsligini xudo xohlasa beraman. Yana nimalar qoldi? Lug'atlar bo'yicha PDFlar kanalimda yetarlicha joylangan dedim. Lug'at endi yodlash u sizni 100% sizni gardaningizga narsa. Xo'p, gapni holati shu va ustoz dedim. Ustoz bitta normalniy ustoz topasiz, bo'ldi. Xo'p, hozirgi shu paytgacha tushuntirgan narsalarim ichida nima sizga tushunarsiz bo'ldi, nima sizga muammo bo'ldi, o'rtoqlar? Qani, o'zi hozir aytib o'tgan narsalarim quloqqa kirdimi, sal bo'lsa ham? Xo'p. Hozir men sizga umumiy nimadir gapirgan bo'lsam, tushunarli bo'ldimi yoki-da savollar bo'lsa qo'lingizni ko'taring. Nima aytgan bo'lsam. Xo'p, Pretty Girl account egasi mikrofonlarni ochdim. Mikrofonlarni ochaman, o'rtoqlar. Bemalol endi mana savolingiz bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, bersangiz bo'ladi. Shu paytgacha tushuntirgan narsam tushunarli bo'ldimi? Men o'ylaymanki, faqat amal qilish qoldi. Bo'ldi. Faqat amal qilish qoldi. Shu. Men shu narsani fikrdayapman. Amal qilsangiz bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Ma'lumotga ega bo'ldingiz. Hamma narsani murakkablashtirishni bildingiz, lekin buni amalda qo'llash qoldi. Chatdagi nomzodlar. Tushunyapsizlarmi meni gapimni? Zamirani anglab yetyapsizlarmi? Xo'p, Charos Tolbekovna akkaunt egasi Emily. Ochdim mikrofonlaringizni. Qanday savollar bor? Demak, faqat 5 kishi tushunibdi-da. Mayli. O'zingizlar bilasizlar. Mana tushunganlarga videoni tashlaymiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Men sizlar savollaringizni eshityapman. Mana bu ikkita nomzod. Emily, Charos. Marhamat, savol bo'lsa qo'l ko'taringlar. Zapis bo'lyapti, o'rtoqlar. Ko'p pauza qila olmaymiz. Ko'p pauza qila olmayman. Zapis bo'lyapti. Ko'rgan odam keyin zerikib qoladi zapisni. Savollar bo'lsa aytinglar. Nimada muammo bo'lyapti, qanday holat? Xo'p, strukturadan foydalansa bal pasaytiradimi? Bu savol shunaqa jonga tegdi. Men sizga hamma narsani aytib turibman-ku. Nimaga yana struktura degan gapni gapiryapsiz? Lug'atni, g'oyani, so'z boylikda aytib turibman-ku. Bo'ldi, mana shu uchovini portlatib yuboring. Sabr bo'lmasa, men sizni sabrga olib chiqish uchun tekin necha oy bo'lsa tekin o'qitaman sizni. Mana hammani oldida gapiryapman. Mana shu uchovini boost qiling siz. Agar qo'ymasa, men o'zim siz nomingizdan turib beraman. Ishonavering. Chunki mana shu narsani eplab chiqqanlar menda даже 70 gacha oldi natijani writingdan. Olmadim degani 66, 68. Men ko'rsatdim-ku 22-yildagi o'quvchilarim natijasini ko'rsatdim sizlarga. Bu qaytdan? Hammasi harakatdan, intizomdan, tartibdan, vaqtida hamma narsani qilinishidan. O'rtoqlar, qachongacha strukturaga yopishib yashaysiz yoki shu narsaga amal qilib? Siz haqiqiy bilimni mohiyatini anglamasdan turib, yo'q, u ish bitmaydi u narsa bilan. Umuman ish bitmaydi. Tushundinglarmi? Men tushuntirgan narsalarga. Ustoz, bitta savol bersam bo'ladimi? Marhamat.
anavi double question bilan keyin problem solution, cause solutionlar o'sha bir xilmi? Ikkita savol bo'ladi-ku, problem solution, U cause solution. essayda holatida unaqa ikki xil bo'ladi degan narsa yo'q. Yozishda biroz jarayon bor ichki holatda. Aynan shu jarayonda sabablar keltirishingizni, so'ragan narsani yozishingizda farq qiladi xolos. Buni ikki xil essayda yuborish noto'g'ri. Tushunarli. Ko'pchilik umuman boshqa essaylarda yuboradi. Yo'q. Har qanday essayda ham sizdan so'ragan narsani berib, so'ragan narsani yozasiz, bo'ldi. Undan oshiqcha narsani keragi yo'q. So'ramaydi ham. Xo'p, yaxshi. Demak, o'rtoqlar, tushunarli bo'ldimi degan anavi 82 ta nomzod ko'ribdi. Demak, hozir chatimizda 36 ta nomzod o'tirgan bo'lsa ham, qolganlar nima qilgan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men chatga uzr kechroq qo'shildim, chunki hozir ko'rdimda nima chat bo'layotganini. Keyin sizni bergan maslahatlaringiz yoqadi menga. Keyin har doim kuzatib boraman. Lekin menda bitta muammo bo'lyapti. Writing essay yozishda, writingda essay letter yozishda juda ham qiynalyapman. Oddiy sodda gap tuzaman, lekin murakkab gapga kelganda tuzolmay qolaman. Men oxirgi tashlagan gapim, ya'ni videoyim, gapim deganim. O'sha murakkab gaplarning holati, oddiy qo'shma gaplar tushuntirilgan. Shu video darsiga bitta ko'rib chiqing, yengil. Aha, keyin o'zim mustaqil tarzda essay letter yozaman, yozishga harakat qilaman, faqat present simple'da bo'lyapti tuzganlarim. Boshqa zamonlarni ishlatishda qiynalyapman to'g'risi. O'shanga Lekin bu zamon o'rgatilinmagan. Faqat gap tuzilishi o'rgatilgan. Zamon o'rgatilinmagan yerda. yo'q, ko'rib chiqdim-da, lekin anaqa tuzganlarim o'zimga tushunarli bo'lmayapti-da tuzganlarim. Keyin faqatgina present simple'da oddiy gap bo'lyapti. Keyin 250 ta so'zga, 150 ta so'zga yetmayapti yozganlarim. O'shanga qanaqa maslahat berasiz? Sizni g'oya chatoq ekanda, demak. Boyaga aytgan uslubimni qo'llab ko'ring g'oyaga. So'z boyligi g'oya kamligi so'zni limitiga yetkazmaydi. G'oya bo'lsa agar chala bo'lsa ham limitiga yetkazib olasiz, lekin uni limitiga yetmayaptimi? Demak, g'oya o'zi indini g'oya chatoq. G'oya keladi-da, lekin o'shani inglizchaga tarjimalashga qiynalyapman. Yo'q, u tarjimaga qiynalish, bu so'zni yetkaza olmayapman deyilmaydi-da, hurmatli nomzod. Tushunasizmi? So'zni joyiga yetkazish deganda, masalan, siz so'z boylikni lug'atdan, telefondan ko'rib ham yozishingiz mumkin, lekin g'oyani telefondan ko'rib bo'lmaydi-da. Ya'ni uning uchun qanaqa ChatGPT bir nimalar ishlatsangiz, u g'irromli bo'ladi. Endi so'z boylikni ko'rib olish bu g'irromli emas. Nimaga? Chunki ko'rib ham esida qolyapti. Majbursiz. Ingliz tili chet tili. Lekin g'oya holati o'zbekchani ingliz tiliga o'girish bu boshqa masala. Shuni hisobini olib harakat qiling. Xo'p, o'rtoqlar, bir daqiqa zapis shunday o'chirib qo'yay.